Salam hurmatli tomoshabinlar. Bu galgi rolikda e'tiboringizga sizu bizga tanish marhum o'zbek aktrisasi Lutfxonim Sarimsoqovaning hayot va ijodiga oid ma'lumotlarni havola etamiz. Lutfxonim Sarimsoqova 1896-yilda Farg'ona viloyatining Rishton tumanida tug'ilgan. Aktrisa oilada kenja farzand bo'lib, bir akasi bo'lgan. Lutfxonim Sarimsoqova 2 yoshligida onasidan, 5 yoshligida esa otasidan ayrilib yetim qolgan. Aktrisani 13 yoshda qarindoshlari turmushga berishgan. Oradan ko'p o'tmasdan singlisini qiynalayotganini bilgan uning akasi turmushidan ajratib, o'zi bilan Qo'qon shahriga olib ketgan. Lutfxonim Sarimsoqova Qo'qonga borgach, turli ayollar to'g'raklariga qatnashgan. Aktrisa o'z faoliyatini 1923-yilda Qo'qondagi Xotin-qizlar havaskorlik to'garagida boshlagan. Keyinchalik Qo'qon, Andijon va Marg'ilon teatrlarida ishlagan. Lutfxonim Sarimsoqova 1934-yildan 1939-yilgacha O'zbekiston davlat musiqa teatrida, 1939-yildan 1973-yilgacha esa Muqumiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrida faoliyat yuritgan. Bundan tashqari aktrisa O'zbekiston davlat filarmoniyasi qoshidagi dutorchi qizlar ansamblida ham badiiy rahbar sifatida bir necha yil ishlagan. Lutfxonim Sarimsoqova o'z faoliyati davomida yuzlab spektakllarda ishtirok etgan. Aktrisa kinoga 1931-yilda Ozod nomli filmdagi roli bilan kirib kelgan. U kinoda asosan ona obrazini gavdalantirgan bo'lib, Qasam, Opa singil Rahmonovalar, Sen yetim emassan va Mahallada duv-duv gap kabi o'nlab bizga tanish filmlarda suratga tushgan. Lutfxonim Sarimsoqova teatr va kinodan tashqari yana xonanda sifatida ham faoliyat yuritgan. Hamda o'nlab xalq ashulalari, qo'shiq va laparlarini mahorat bilan ijro etgan. Lutfxonim Sarimsoqova san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari sabab 1937-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni, o'limidan keyin 2001-yilda esa buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan. Shu bilan birga aktrisani hayoti va ijodi haqida Lutfxon aya nomli hujjatli film ham yaratilgan. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida. Lutfxonim Sarimsoqova drama to'garagiga qatnashib yurgan vaqtda Tojizoda ismli yigit bilan tanishib qolgan va keyinchalik unga turmushga chiqqan. Taqdir taqazosi bilan ular farzandli bo'lishmagan. Aktrisa keyinchalik bolalar uyidan rus millatiga mansub qizni boqib olib, o'z qiziday tarbiyalab katta qilgan. O'zbek xalqining sevimli aktrisasi bo'lgan Lutfxonim Sarimsoqova 1991-yil 14-yanvar kuni 95 yoshida olamdan o'tgan. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.